Assalomu alaykum o'zbek futbolining ixlosmandlari, Milliy bom kanaliga xush kelibsiz. Ayni damda o'z layklarini bosayotgan obunachilarimizga minnatdorchilik bildiramiz. Eng so'nggi futbol yangiliklarini o'tkazib yubormaslik uchun pastdagi obuna bo'lish yoki podpisatsiya tugmasini bosib qo'ying. Siz tayyor bo'lsangiz, biz boshladik. Andijonlik 22 yoshlik iste'dodli yarim himoyachi Diyor Abdumannopov yaqinda Jizzaxning Sug'diyona klubiga qo'shilgani haqida xabar berilgandi. Ma'lum bo'lishicha, futbolchi Sug'diyona bilan shartnoma imzoladi. Bu haqda uning o'zi Sport.uz muxbiriga xabar berdi. Ayni chog'da Diyor jizzaxliklarning mashg'ulotlarida faol ishtirok etyapti. Diyorning oxirgi klubi Belarus chempionati vakili Energetik Bigu jamoasi edi. Endi esa omadini Sug'diyona klubida izlab ko'radi. Shahboz Ubaydullayev bilan shartnoma imzolagan Neftchi klubi bugun yana bir transferni e'lon qildi. Klub matbuot xizmatining xabar berishicha, bu safar serbiyalik yosh va iste'dodli hujumchi Marko Sharich bilan shartnoma imzoladi. Ma'lumot uchun, Marko Sharich 1998-yil 28-noyabr sanasida Serbiyaning Belgrad shahrida tug'ilgan. Voqealar rivojini Milliy bom kanalidan kuzatib boring. Siz bilan Milliy bom kanali bo'ldi. Sog' va salomat bo'ling.